Yo'l harakat qoidalariga amal qilish har bir harakat ishtirokchisining asosiy vazifasidir. Ayniqsa yosh bolalarga yo'l harakat qoidalarini o'rgatish va unga amal qilish muhim ekanligini tushuntirish kattalarning majburiyatidir. Xabaringiz bor, o'tgan yili davlatimiz rahbarining tegishli qarorlariga asosan yo'l harakati intizomi bolalikdan boshlanadi shiori ostida maktabgacha ta'lim tarbiyalanuvchilari va maktab o'quvchilariga yo'llarda, chorrahalarda va piyodalar o'tish joylarida harakatlanish asoslarini amaliy gazmali o'rgatish yo'lga qo'yildi. Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Sharof Rashidov tumanidagi umumta'lim maktablarida targ'ibot tadbirlari o'tkazildi. O'quvchilarga dastlab yo'l harakati qoidalari bo'yicha soha xodimlari tomonidan 10-15 daqiqalik dars mashg'ulotlari o'tkazilib, unda yo'llarda qanday harakatlanish kerakligi, jamoat transportlariga chiqish va tushish, avtobusning orqa tomonidan yo'lni kesib o'tishligi tushuntirildi. Shuningdek, o'quvchilarga velosipedni qayerdan boshqarish kerakligi va yo'l harakati qoidalariga amal qilishlik bo'yicha amaliy mashg'ulotlar tashkil etildi. Soha xodimlari tomonidan tungi vaqtda velosipedni boshqarish vaqtida maxsus nur qaytaruvchi chiroqlar va nimcha bo'lishi zarurligi tushuntirildi. Shuningdek, mazkur maktabda inklyuziv ta'lim va tarbiya oluvchi bolalar bilan ham yo'l harakat qoidalariga amal qilishlik bo'yicha amaliy dars mashg'ulotlari tashkil etildi. Har bir bola yo'l harakat qoidalari bo'yicha bilim va ko'nikmalarni oshirish maqsadida didaktik o'yinlar o'tkazilib, bu borada turli viktorina va tanlovlar o'tkazilishi rejalashtirilgan. Bu esa bolalarning yo'l harakati qoidalari bo'yicha bilimlarini yanada oshirishga xizmat qiladi. Shu kuni o'quvchilar yo'l harakati qoidalari bo'yicha soha xodimlari tomonidan o'tilgan amaliy mashg'ulotlarda o'z bilimlarini mustahkamlash bilan birga yangi bilim va ko'nikmalarga ega bo'ldi.